Sözünü doğru kullanış. 23. savol. He, nimadir qo'ygan, ya'ni fe'l qo'yishimiz kerak. A workman to bring his new tea set home. U ishchi yangi televizorni uyga olib kelish uchun. Tarjima qilamiz. Evaluated, baholamoq. Bu yerda baholamoq to'g'ri kelmaydi. Worked, u ishlamoq, ishchi. To'g'ri kelmaydi bizga ham. Concentrated, diqqatni jamlamoq. Bizda to'g'ri kelmaydi. Bizning to'g'ri javobimiz D bo'ladi. Ya'ni hired degani yollamoq degani. Hired man degani yollanma ishchi degani. He hired a workman to bring his new TV set home. U yangi televizorni uyga olib kelish uchun ishchi yolladi deb tarjima qilinadi.